assalomu alaykum kanalimiz a'zolari mana navbatdagi tovuq uchun mo'ljallangan kataklar bilan sizlarni tanishtiramiz hamma katagimizni razmeri bir xil uzunligi ikki metr eniga bir metr oyog'i borlari biru yigirma oyog'i yo'qlari bir metr bo'yi ham qulayliklar bilan tanishtiramiz mana bu yerda tuxum oladigan eshikchalari bor ichida ikkita xonasi bor tuxum qilish uchun mo'ljallangan ikkita xonasi bor защитаlari ochiladi falkalar tashlangan issiq sovuq o'tkazmaydi ikkiga bo'lib qo'yilgan ikki xil tovuq boqsa bo'ladi o'rtasini ochib qo'ysa ham bo'laveradi atverkada ikki xonalisi bu mana bu katagimiz ham uzunligi ikki metr bir metr eniga bo'yiga biru yigirmaligi bu bir xonaligi shokolad svetga bo'yalgan varianti buni ham xuddi shunday ikkita xonachasi bor <laughs> yonida buni ham oladigan joylari bor <laughs> bir xonaligi bu mana bu xuddi shuni ikki xonaligi ikki svetda bo'yalgan ikkala tomonida ham tuxumxonalari bor tuxum oladigan eshikchalari bor <laughs> bunisi ham xuddi shunday tanishtirganimizdek ikki xonali ikki metrga bir <laughs> metr hozircha sizlarni tanishtirib oqchi bo'lgan katalarimiz shulardan iborat qiziqqanlar to'qson to'rt kodi bilan bir yuz yetmish yetti o'ttiz uch o'n besh raqamiga telefon qilasizlar manzilimiz namangan uych tumani jidakapada joylashgan telegram kanalimiz namangan kattay bozori